Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda 8300 ta obunachisi bor kanalimiz sotuvga keldi. Eng ko'p ko'rilgan 4000 ta obunachisi, 4000 ta prosmotr, yo'q, 500 000 ta prosmotr ekan. Keyingisi 250 000 ta va 69 000 ta ekan. Va eng ko'p shortsda ko'rilganlar esa 15. Asosan uzun videoga moslashgan yaxshi kanal ekan, stream qilib bemalol ishlasanglar bo'ladi. Kanalimiz narxi 1 million 400 000 so'm. Konkret oladigan odam bo'lsa Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Statistikasi ham yaxshi, kuniga o'rtacha 500 ta prosmotr bo'lyapti, bir oyda esa 40 tacha odam qo'shilib. 90 kunga nisbatan 40 000, 365 kunga nisbatan esa 154 000 prosmotr bor. Yomon emas. Asosiysi nima desa bo'ladi, stabilni statistika ekan. Xo'p, ishlab olish knopkasini bossak, xo'p, broad videolar uchun pul ishlatishni yo'lmagan, o'zingizlar original video qilishingizlar kerak. Kanal narxi 1 million 400 000 so'm, konkret oladigan odam Telegramdan aloqaga chiqaveramiz. Auditoriyamiz esa asosan O'zbekiston, Rossiya 28 kun 90 kun nisbatan ham shu ahvol. Atensiya olaylik, salomat bo'ling.